Yaxşımısan orta, tuzumusan, sonların yaxşımısan? Ahmet görünmeydi? Bilmadım, gep bolsa kerek. Orta, ha sen orta yaxşımısan? Katta yürüsən, yaxşımısan? Nima gaplar? Çarşama yapsalam. Ha? Nima kayfiyatın yok? U bu narsa bo'ldi mı? Xomush ko'rinasan? Uyda gulni uylantiraman deyot. Yo'q, yaxshi qiz yo'q. Ana, kiyotgan mana bu qizni qara. Ana shunga uylan. Haqiqatan ham. Bo'lmaydi, u olibda-yu. Zanyuga to'g'ri kelmaydi. Harakat qilib ko'r, o'zingni qo'lingda tarbiyalab olish. Sen harakat qilib ko'r. Shunaqa deb o'ylaysanlar. Bo'pti, bitta harakat qilib ko'ring-chi. Ha, omad. Qizchani didachasi juda nozik, hadisangiz yomg'irchasi yog'ib kirar. Bu qizchani didachasi juda nozik, hadisangiz yomg'irchasi yog'ib kirar. Dimoqlar narvon bo'lar osmonlarga, yaposangiz shayonday chaqib berar. Dimoqlar narvon bo'lar osmonlarga, yaposangiz shayonday chaqib berar. Yuragingiz musmi diya olib taqiz, qizlar aytgan sizmi diya olib taqiz. Yuragingiz musmi diya olib taqiz, qizlar aytgan sizmi diya olib taqiz. Peshonasi tirishadi, g'amginlikni ko'tarmaydi yurakchasi. Qo'shiq aytsam peshonasi tirishadi, g'amginlikni ko'tarmaydi yurakchasi. Qizg'aldoqni opasimi singlisimi? Qizg'aldoqqa juda o'xshar ko'ylakchasi. Qizg'aldoqni opasimi singlisimi? Qizg'aldoqqa juda o'xshar ko'ylakchasi. Yuragingiz musmi diya olib taqiz, qizlar aytgan sizmi diya olib taqiz. Yuragingiz musmi diya olib taqiz, qizlar aytgan sizmi diya olib taqiz. Yuragingiz musmi diya olib taqiz, qizlar aytgan sizmi diya olib taqiz.